tezligi 0,03 mol taqsim litr sekundga teng bo'lgan reaksiyada 10 sekund davomida modda konsentratsiyasi 4 marta kamaysa, reaksiya uchun olingan modda miqdorini aniqlang. Berilishini yozib olamiz. Demak, tezlik berilgan ekan 0,03 mol taqsim litr sekund. Tau vaqt berilgan ekan 10 sekund. S delta. S delta bor. Delta S bor. S delta bu konsentratsiya necha marta o'zgarganini ko'rsatadi. Ya'ni 4 marta oshdi, 4 marta kamaydi, 2 marta oshdi, 2 marta kamaydi. Ko'paytirish bo'lish orqali topiladi. Delta S necha birlikka o'zgarganini, ya'ni nechtaga o'zgarganini ko'rsatadi. 2 maylar oshdi, 2 maylar kamaydi, 4 maylar oshdi, 4 maylar kamaydi, ya'ni qo'shib berib topiladi. Modda miqdorini topish kerak. Hajm 1 litr ekan. Birinchi bu yerda demak tezlikni topish formulasiga qo'yamiz. Delta S va vaqt orqali. Mana shu formula. Bu yerda tezlik bor, vaqt bor, delta S yo'q. Delta S ni topa olamiz. Tezlik 0,03 formulasini yozib olamiz aytgancha. Demak, mana delta S ni topish uchun tezlikni vaqtga ko'paytiriladi. 0,03 10 ga ko'paytiriladi. 0,3 mol taqsim litr delta S topildi. Endi S delta 4 marta kamaydiyapti. Konsentratsiyalar, demak boshlang'ich konsentratsiyalar S1 va oxirgi konsentratsiya S2 bo'lgan. S delta 4 marta kamaydi. Ya'ni konsentratsiya 4 marta kamaydi. Bu degani, masalan, boshlang'ich 4x bo'lgan bo'lsa, x bo'lib qoldi degan. 4x 4 ga bo'lsa, x o'zi qoladi. Ya'ni boshida 4x bo'lgan bo'lsa, x bo'lib qoldi degani ekan. Endi delta S shunda qanaqa o'zgargan bo'ladi? 4x dan x ayiramiz. Ya'ni delta S ni qo'shib ayirib topiladi. Ayirib topiladi. 4x dan ayiramiz x ni. Ya'ni x degani 1x degani. Altda 1 yozilmaydi odatda. 4x dan 1x ayirsa 3x bo'ladi. 3x mol taqsim litr. Demak, topildi mana delta S imiz. Va delta S ni formula orqali ham topdik, tezlik orqali. 0,3 mol taqsim litr ekan. 0,3 delta S imiz 3x mol taqsim litr yoki 0,3 mol taqsim litr. Demak, 3x 0,3 ga teng ekan. Chunki ikkala yo'lda ham topdik va ikki xil ko'rinishda chiqdi. 3x tenglama bo'ldi. Demak, x imiz 0,1 chiqar ekan. 0,3 3 ga bo'lamiz tenglama orqali. Ikkinchi oxirgi demak konsentratsiya o'sha 0,1 mol taqsim litr ekan. Boshlang'ichi 4x, 4 ga ko'paytiramiz. 4 ni 0,1 ga ko'paytirsak 0,4 bo'ladi. Endi boshlang'ich miqdorini topish uchun boshlang'ich konsentratsiya bo'lishi kerak. Uni hajmga ko'paytiramiz. Boshlang'ich konsentratsiya 0,4. Hajm 1. 0,4 mol ekan boshlang'ich miqdor. To'g'ri javob A varianti.